Davomiy namoyishlar ichidagi Belarus. Ular 9-avgust kungi ziddiyatli prezident saylovi ortidan bo'y ko'rsatmoqda. Namoyishchilarga ko'ra saylov natijalari soxtalashtirilgan. Lukashenko ketish kerak. Belarusdagi vaziyat haftalarki ham Rossiya va ham G'arbning diqqat e'tiborida. Ular Belarusdagi voqealarga bir-birlarining ishtiroklaridan jiddiy xavotirda. Xuddi shu manzarada Lukashenkoning yaqinda qilgan yana bir chiqishi ko'pchilikning nigohini o'ziga tortgan. U Belarus Rossiya vaksinasini olajak birinchi davlat bo'lish haqida aytgan. Lukashenkoga ko'ra, bu haqda ham Putin bilan kelishib olishgan. Uning aytishicha, bu Rossiya prezidentining taklifi bo'lgan. Putin o'zlariga ana shunday va'da bergan. Belarus dunyoning koronavirus pandemiyasi bois keskin cheklovlarga qo'l urmagan sanoqli davlatlardan biri bo'ladi. Rossiya Lukashenkoni hozir ham qonuniy prezident deb biladi. Putinning Lukashenko bilan yana bir kelishuvi ham kuni kecha sarlavhalarga chiqqan. Rossiya prezidenti vaziyat izdan chiqsa, Belarusga kuch tashlashlari ehtimolini nazardan soqit etmagan. Putin o'shanda buni Lukashenkoning so'rovi bilan izohlagan. Poytaxt Minskda 10 minglab kishilar namoyishga chiqqan 30-avgust kuni esa Rossiya prezidenti Lukashenkoga sim qoqqan. Uni tavallud kuni bilan tabriklagan. Belarusdagi namoyishlar hali hanuz tinmayotir. Ammo Lukashenko muxolifat bilan muzokaraga bormoqchi emas. Belarus rahbari xuddi shu bayonoti fonida yangi tahrirdagi konstitutsiya masalasiga qaytgan. Uning xalq muhokamasiga qo'yilishi haqida so'z yuritgan. Ammo prezident vakolatini cheklovchi 1994-yilgi nusxasiga qaytmasliklarini ta'kidlagan. Muxolifat esa xuddi shu g'oyani ilgari surib keladi. Agar tasdiqlansa, tuzatishlar Belarusda muddatidan ilgari parlament va prezident sayloviga yo'l ochadi. Lukashenko Belarusdagi so'nggi 6 saylovda yutib chiqqani e'lon qilingan prezident bo'ladi. Voqealarning bu rivoji ham rasmiy Moskva nigohidan chetda qolmagan. Putin matbuot kotibi bu masalada ham Belarus o'zlarining tajribalaridan foydalanishi mumkinligini aytgan. Rossiyada shu yil iyul oyida ma'qullangan konstitutsion tuzatishlar Putinning yana 16 yil qudratda qolishiga yo'l ochgan. Rossiya Belarus bilan ittifoqchilik shartnomasiga ega davlat bo'ladi. Rasmiy Kreml ayniqsa so'nggi yillarda Belarus bilan integratsiyani chuqurlashtirish, bir ittifoq g'oyasini amalga oshirish harakatida. Ammo prezident sayloviga qadar Minsk bilan bu xususdagi muzokaralari oson kechmagan. Tahlilchilarga ko'ra, Rossiya hozir ham Belarusdagi voqealarga G'arbning aralashuviga toqat qilmasligini oshkora ko'rsatib qo'ymoqchi. Belarusdagi voqealar albatta o'z mavqei va manfaatlarini navbatga olgan holda rivoj topishini anglatib qo'ymoqchi. Mamlakatidagi vaziyatni muhokama etib olish uchun Lukashenko 15 avgust kuni Putinga sim qoqqan. Telefon muloqoti tomonlarning ittifoqchilik aloqalarini yanada mustahkamlash ohangida yakun topgani ma'lum bo'lgan. Shu yaqin haftalarda esa Lukashenkoning Moskvaga tashrifi kutilmoqda.